Assalomu alaykum. Diyonimizni mana obzor qilyapmiz. Ham ochilishini, yig'ishtirilishlarini ko'rsatib qo'yamiz. Qani ochib yoping-da. Bu ishimizni mana Samarqandga zakaz qilishgan, narigini Surxondaryoga zakaz qilishgan. Hozir upakovka qilib tayyorlab jo'nataveramiz. Ko'ringlar. Materiallari mo'shin material, yog'ochlari 100% sasnada. Pol spannik qilib qo'ying. Mana yarim holati spannik. Uni ochib turib yig'ishtirib qo'ying endi. Mana spannik holati. Ranglari xohlagan rangingizda qilib berilaveradi. Qora boqmi, oqmi farqi yo'q. O'tirib foydalanadigan holati. Bu spannik holati. Bo'ldi. Buni ham sondalarni ko'rsatib qo'ying. Sondalari mana. Yoping sondalarni. Mana spannik holatlari. Yig'ishtirib qo'ying. Yig'ishtirilishlari.